Istanbuldan salomlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan geran gulini shoxchasini to'yga o'tkazamiz. Men suvga qo'ygandim, 8 kunda hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi, qaytinga chirishni boshladi. O'shaning uchun ham to'yga o'tkazmoqchiman. Mayda to'yklarim bo'lmagani uchun ketchup, mayonez idishlarini tashlab yubormaylar. Mana shunaqa qilib tagiga ozgina po'kakdan soldim, drenajim yaxshi havolansin deb. Va bunga o'rmon tuprog'i, men o'rmonda yashaganim, sizlar normal tuproq qo'shishingiz mumkin. Ozgina perlit va torf aralashtirib sop chiqdim. Mana shunaqa yogurt idishlari ham bor edi. Ularni ham tashlab yubormaylar. Tagidan qachida kesib, teshikchalar ochib, geran shoxchalarimizni tiqib chiqamiz. Bunda eng asosiy muhim joyi qurigan bo'lishi. Barglarini ham tashlab yubormadim. Barglarini ham sinab ko'rmoqchiman. İlk marotaba bu. Kanalni